Hayırlı tong aziz yurttaşlar. Bizi mana Samarqanddan Dilshod Bey talabamız geldiler. Dilshod Bey'ni yaşları 96 yıl. Katta bo'lishlariga qaramasdan. Lekin bir gıpları var. Oliy ma'lumot deylar. O'qishni tugatganlariga 2 yıl bo'lmasdan harakat qildilar. Shunaqa. Dilshod Bey, faxrlagan gapingizni gapiring. Uyingizdagilarga salom ma'lum qiling. Omma xolaysizlarga ham salom. Bemalol vaqtimiz. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor. Kimki shu Koreyaga o'qishga kirishga niyat qilgan bo'lsa, harakatdan to'xtamasin. Atkaz olganlar bo'lsa ham harakatini qilaversin. Mana yoshim hozir 28 da. 28 da bo'lishiga qaramasdan harakat qildi, ishondi. Hozirda mana Koreyada bo'lib turibmiz. Xudo xohlasa, endi o'qishlarni ham boshlab olsa, Telex viza bilan keldim. Topiklarni olib, magistrga harakat qilamiz. Nasib. Koreya yoshida 29 yoshda. Keyingi yilga 30 yoshga kiradiganlar. Bu bizi talabamiz, bolajon. Men kutib olmagan ekanman o'sha paytlari. Siz qaysi universitetga kelyapsiz? Men ham Sojong. Sojong o'qisizmi? Sizlar tanishmisizlar? Tanishmiz. Siz atkazlar ham olganmisiz? Yo'q, atkaz olmaganman. Atkaz olganlar ham harakat qiloring deganingizga zo'r motivatsiyada u, chunki 3 marta 4 marta atkaz olganlar ham kirib kelishdi-da bu safar. Mana o'sha bola o'sha. Siz nechta atkaz? 3 marta atkaz olganman. Oo, biz orqaliga. Eski talabalarimizdan ekanlar. Ismingiz nima edi, bolajon? Ismim Bahodir. Ha, Bahodirbek. Nechinchi yil edingiz? 95-yil. 95-yil. Bahodirbek bo'lmasa, birga o'qisiz. Siz bakalavrga kelgansiz. Ha, men bakalavr kelganman. O'zingiz yo'l yo'riq ko'rsatib olasiz, Dilshodbekka ham. Yaxshi, bunaqa tanishlar. Bizi talabalarimiz o'zlarini tanishlar, yana kutgani ham chiqishadi. Siz tavsiya berdingiz shekilli, ya bizi. Vizogamniki bu harakatni boshladi. Voy, mashu zo'r. Bittada viza olishdik. Bittada olishdik. Ha, men viza olib keldim, keyin bu harakat boshlandi, o'zbekdan viza chiqdi bunga. Voy, siz o'zingiz 3 marta atkaz olib keldingiz. Ularga endi anaqa nima dedi, har bir narsani o'zi nima deydi, Xudoyim to'g'irlab qo'yadi-da, kimidir tezda kelishini, kimidir sekinroq kelishini. Shunaqa omad. Uyingizdagilar ko'rishmasa ham salom aytib yuboring hammalarga. Men kelib oldim mana Koreyaga. Ko'rishadi, salom aytdi uyingizdagilarga. Xotiningizga salom ayt. Xotiningiz uylanganlar. Aytdim 28-ga kirsa uylanadi-ku. Salom aytdi bolajonlaringizga ham hammasiga. Ota-onamga, akamga, opalarimga kattakon rahmat, qo'llab-quvvatlab turganlariga. Moliyaviy tomondan, ma'naviy tomondan har tomonlama qo'llab turishdi. Ularga kattakon rahmat. Ayolimga ham kattakon rahmat, u ham qo'llab turdi. Ayolingizni ham chaqiramiz endi. Nasib. Xudo xohlasa. Hozirda 3-chi kurs tugatyapti, 4-chi kurs tugatsa, xudo xohlasa, uni ham chaqiramiz albatta. Niyatimiz bor, unaqa yo'q emas. Nasib shunaqa niyatlar bor. Omad, o'qishdan charchamanglar. Faqat o'qish. Eng zo'r viza men har doim talabalarimga aytaman, o'zim o'qish viza qilganim emas, men ishchi viza ham qilsam bo'ladi, qilmayman men. U ishchi vizadan ishiga kirib olgandan keyin bilasizlar, mana shu yerda ishlash kerak, o'ynash yo'q, faqat ishlaydi. O'qish vizada ham yo'lini qilsangiz, ham ishlaysiz, ham o'ynaysiz, ham dam olasiz. Yaxshi talaba bo'lsangiz, uyingizdagilarni ham chaqirasiz. O'qish viza eng zo'r vizada. O'shaning uchun o'qish faqat o'qish nima edi? Bizda eski elimizda beshikdan qabrgacha ilm izlami? O'shunaqa. Faqat omad tilayman o'qishlarga. Rahmat. Rahmat kattakon. Sizlarga ham kattakon rahmat. Bolalar, siz ham rahmat. Shuncha 3 marta atkazdan keyin harakat qilganingizga. Rahmat kattakon. Ramazon muborak bo'lsin. Barcha bizni kutayotgan talabalarimiz kirib kelishsin tez kunlarda.